Mana meni jannatim uyim, qaynatam olib bergan uy mana. Ana meni qaynatam, qaynata keling, qaynata. Mana meni qaynatam. Qaynata. Mana qaynatam. Biz qaynatamiz bilan ancha yaxshi bo'lib qoldik, a, qaynata? Albatta, Ha, albatta. Qaynata. Qaynata? Ov. Rahmat. Ha, qanday, yoqdimi uylar? Yaxshimi? Ha, zo'r ekan, qaynata. Endi harakat Kel, qil, kel, qaynata, kel, kel, kel. Zinapoyadan chiqyapmiz, qaynata, qarang. Shu zinapoyamikan? Ha. Ha, yaxshi. Qaynata, zinapoyadan chiqyapmiz. Xo'sh. Ha, anaqa. Ha. Lalitoni eri boja. Kuyib bo'l, senga qaynatam kuyov bermaguncha kuyib bo'l. Ha, qaynata? Ha. Свет imiz bor, gazimiz bor, ha? Ha, gaz, свет, закон, hammasi закон, Закон. hammasi joyida. Boja, kuyib bo'l. Mana qaynata bizni uyda. Ha, Kuyib bo'lsin, boja. albatta. Dabdala bo'l. Ketdik, qaynata. Ketdik. Voy, musofirlik ham qiyin ekan. Bolalarimni sog'indim. Qaynonamni sog'indim. Shu bola chaqam hammasi qaynonam uyga ketgandan keyin telefon ham qilmaydilar. Pul jo'natgandim, oldimikan bular? Ha, telefon qilaychi. E, oyim yana telefon qilyapti. Ye, ota o'g'il. Alo, assalomu alaykum dada, qalaysiz? Va alaykum assalom. Qalaysan bolam, yaxshimisan? Ha, yaxshi, rahmat, yuribmiz. A, pul bordimi? Ha, aytgancha dada, jo'natgan pulingiz keldi. Ha, yaxshi, yaxshi bolam, yaxshi. Qanday dada, u yerda yaxshi ishlab yuribsizmi? Ha, bu yoqda bolam men onangni ko'rib yuribman bolam. Iyada, men ham oyim bo'ldimi? Meni ham ko'ryapsizmi? Devor bu tomonda. Sputnikdamisiz siz? Ushladim, haydang. Ey, to'g'ri o'tirsangchi bunday. Qanaqa o'tiribman? Kechani ko'rganlar hammasi nima, Malibu kuyovingnikimi? Gerda boshliqqa o'xshab ketyapti deyapti. Ha, nima qilay, qaynota, ikkita eshigingiz yopilmasa ushlab ketyapman, ku nima qilib, nima qilib ketaymi? Ay, kim ekan endi kechasi ham? Oh, alo. Alo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qaynota, qandaysiz? Ay, yaxshimisan, tinchlikmi yarim kechasi? Soat necha bo'lyapti, qaynota? Soat 1 bo'lyapti kechasi. Nega uxlamayapsiz?